Yo, bu AppCenter. O'qiysizmi, o'qimaysizmi? Muhimi, o'z hayotingizni o'zingiz boshqaring. Assalomu alaykum azizlar. Bugungi videoda biz sizga ekskursiyamizdagi kechirmalarimiz to'g'risida gapirib bermoqchimiz. Birinchi navbatda ekskursiya qanday o'tdi hamda kichkina-kichkina kadrlar bilan ko'rsatib o'tamiz. Demak, birinchi kirib borganimizda yoqqan tarafi o'qituvchilarning hamda xodimlarning munosabati juda a'lo tarzda kutib olishdi va alohida biz uchun tayyorlangan zalga kuzatib borishdi va har bitta fakultet dekanlari o'zlarining fakultetlari to'g'risida to'liqligicha ma'lumot berib o'tishdi. Demak, Rikuchis universitetida quyidagi fakultetlar mavjud ekan. O'z nomi bilan aytilgandek, universitet turizm hamda servisga bag'ishlangan turizm va servis sohasidagi fakultetlarimiz juda ham yaxshi, yana ko'pchilikka kerak bo'ladigan injeneriya hamda ekonomika fakultetlari va yurisprudensiya fakulteti. Har bitta fakultetlar kontrakt narxlari va byudjet o'rinlari hamda общежитие yashash sharoitlari va tartiblari qaysi holatga beradi: ochni, zavochni yoki vecherni. Mana shular haqida to'liq ma'lumot olganimizdan so'ng universitet bo'ylab ekskursiyani boshladik. Barcha o'quv binolarini, laboratoriyalar, xonalar hammasini birma-bir ko'rsatishdi, juda ham batafsil tarzda tushuntirilgan holatda. Bizning bo'lajak studentlarimiz, ya'ni abituriyentlarimiz laboratoriya xonalarini kirib ko'rishdi hamda laboratoriya tajribalarida shaxsan ishtirok etib ko'rishdi. Bo'lajak talabalarimizning hamda jamoamizning ekskursiya borasida hamda universitet to'g'risidagi fikrlarimiz juda ham iliq va universitet to'g'risidagi batafsil ma'lumotlarni biz sizga albatta ko'rsatamiz. Kanalimizga agarda qiziq bo'lsa, marhamat kirib ko'rishingiz mumkin. Byudjetga kirmoqchi bo'lgan yoshlar, bilasizlar, biz Matiz o'ynaganmiz, 10-maygacha vaqtimiz bor. No joylarimiz kam qoldi. 70 ta odam уже topshirib bo'ldi zayevka, bor yo'q 30 ta joy qoldi. 10-maygacha ham vaqtimiz oz qoldi. Shoshilamiz, kim byudjetga kirmoqchi bo'lsa, bu yil talaba bo'lmoqchi bo'lsa, marhamat, silk orqali o'tib, zayevleniyani to'ldiramiz. Yo, bu AppCenter. O'qiysizmi, o'qimaysizmi? Muhimi, o'z hayotingizni o'zingiz boshqaring.